Andijon shahrining markaziy ko'chalarida ko'ngli tusagan ish taqlayotgan yigitcha qo'shqirnoq ichida yulduz bo'lishni maqsad qilgan chog'i. Bilimi, kasbi, iqtidoriyli o'zini namoyon qilish o'rniga mashhur bo'lish uchun buzg'unchilik yo'lini tanlagan kimsa murodiga yetdi. Bugun u haqiqatdan ham ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'ldi. Ko'p ko'rilgan video tasvir ortidan unga rahmat emas, la'nat aytilgani ham bor haqiqat. Qancha mablag', mehnat evaziga asosiysi insonlarga qulaylik yaratish maqsadida madaniy xordiq olishlari uchun yaratilgan sharoitni pisanda qilmayotgan yigitcha kimning farzandi bo'lishdan qat'i nazar, uning tarbiyasida jiddiy kamchiliklar bor. Oqibat yaxshilikka olib bormaydigan ishlarni u nima uchun sodir etdi? Yaxshilik qilish qo'ldan kelmasa, hech yo'q yomonlik qilmaslik kerakligini ota-onasi, ustozlari, mahalladoshlari nahot ko'rgatmagan bo'lsa. TikTokka muxlislarimiz ko'p edi. Aslida yana ham ko'paytirish, aniq qilish uchun ham oldini olish uchun g'arazli niyatlar ko'rishsin, qilmasin deb qiluvdi. Boshqa takror qaytarilmaydi. Tengdoshlar menga o'xshab bunaqa g'arazli maqsadlarni qilmanglar. Ichimdan pushaymondaman. Biz yangi prank qilamiz. Mashinani ustiga chiqamizmi? Huquq tartibot idoralarining tezkor harakati ila ma'muriy javobgarlik kodeksining bir necha moddalarida belgilab qo'yilgan huquqbuzarliklarni sodir etgan kimsaning shaxsiga aniqlik kiritildi. O'zim xizmat hududida joylashgan Andijon shahar Xotira xiyobonida 3 nafar o'smir fuqarolar tomonidan Xotira xiyobonidagi plakat, skameyka, turli xil buyum anjomlarni tepib sindirib mayda bezorlik sodir etganligi uchun O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi hamda 54 moddalar tartibida ma'muriy javobgarlik hujjatlari rasmiylashtirib ma'muriy sudga yuborildi. Ismi sharifi ma'lum sabablarga ko'ra oshkor qilinmayotgan huquqbuzar 18 yoshda. Foydali mehnat bilan shug'ullanmaydi. Uni internet yulduziga aylanishiga yordam bergan 2 nafar hamtovog'i ham bugun qonun oldida javob beradi. Kecha bo'ldi, kecha kechpa soat 10 da bo'ldi. Biz buni endi haligi odam tashqaridan qanaqa ko'rinishi, haligi zarar ko'rgan odamlar qanaqa ko'rinishi, shunaqa odamlar bo'lmasligi uchun chiqarmoqchi edik. Bunaqa hit bo'lib ketishini, haligi hamma joyi tarqalib ketishini xohlamadik. Hammadan kechirim so'rayman. Bunaqa yomon maqsadda qo'ymadik. Hammadan kechirim so'rayman. Uzr. Bu kabi mashhurlik huquqbuzarlarga nechog'lik qimmatga tushganligini keyingi dasturlarda batafsil ma'lum qilamiz.